O'zgidromet 19 noyabrda qanday ob-havo kutilayotganini barcha viloyatlarga oid ma'lumotlarni e'lon qildi. Assalomu alaykum, hurmatli tomoshabin. Tezkor va muhim yangiliklarni o'tkazib yubormaslik uchun hozirroq podpisatsiya va like tugmasini bosib qo'yishni unutmang. Toshkent shahrida havo o'zgarib turadi, yog'ingarchilik kutilmaydi. Kunduzi 4-6 darajalik bo'ladi. Qoraqalpog'iston Respublikasi va Xorazm viloyatida havo o'zgarib turadi, yog'ingarchilik kutilmaydi. Kunduzi 2 daraja sovuq, 3 daraja iliq bo'ladi. Buxoro va Navoiy viloyatlarida havo o'zgarib turadi, yog'ingarchilik kutilmaydi. Kunduzi 2 daraja sovuq, 3 daraja iliq bo'ladi. Toshkent, Samarqand, Jizzax, Sirdaryo viloyatlarida yog'ingarchilik kutilmaydi. Ba'zi joylarda tuman tushadi. Kunduzi 2-7 daraja iliq bo'ladi. Qashqadaryo va Surxondaryo viloyatlarida havo o'zgarib turadi, yog'ingarchilik kutilmaydi. Kunduzi 7-12 daraja iliq bo'ladi. Andijon, Namangan, Farg'ona viloyatlarida havo o'zgarib turadi, yog'ingarchilik kutilmaydi. Kunduzi 2-7 daraja iliq bo'ladi. Respublikaning tog' oldi va tog'li hududlarida havo o'zgarib turadi, yog'ingarchilik kutilmaydi. Ba'zi joylarda tuman tushadi. Kunduzi 3 daraja sovuq, 2 daraja iliq bo'ladi. Yo'llarda ba'zi yo'llarda yaxmalak kuzatiladi, deyiladi xabarda.